maydonun ko'rinishi juda ham chiroyli. Hozir Navbahorning yana bir hujumi xavfli vaziyat, zarba, gol! Navbahor futbolchilari Elgut Jagrigalashvili raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'lyapti va tezkor gol sifatida qaytnomada o'rin oladi. Aldamchi deb aytishga aytib bo'ldim, o'ylanib qoldim. Chunki Surxon maydon egasi, chunki Surxon orqada qolayapti va ortda qolishi yiriklashib qoldi. Zoran Marushich nihoyat amalladi. Ustam yaxshi o'ynadi. Hoshimov, Shurmatov, Tasinov zo'r chiqib ketdi, lekin hozir mana shu holatdan Navbahor futbolchilari va hujumga o'tyapti. Skandarov qanotga to'pni aniq yetkazib berdi. Ilguja Grigalashvili imkoniyat. To'xtadi, zarba berdi, gol urdi 1-0. Ilguja Grigalashvili raqib darvozasini ishg'ol etyapti taym so'ngida. Hujum zo'r tashkil etildi hozir. Pas o'ynadi, chiroyli o'tib ketdi. Yana to'qnashuv. Chokich chiqdi uni keyingi to'qnashuvda. Marushich kirib boryapti, aldab o'tdi darvozabonni, bo'sh qolgan darvozaga to'p kiritib, futbolkasini yetishga qaror qildi. Golni shunday nishonlayapti Zoran Marushich. Bizni vaziyat tanjiratib turibdi. Ruxsat berildi. Elguja ajoyib zarba, rikoshet, gol! Elguja Grigalashvili. Uzatma, ikinci qavatda, yok, Ignati Nesterov xato gol qo'ymoqda, zarba berilmoqda, 2-0. Ignati Nesterov oddiy vaziyatda to'pni qo'lidan chiqarib yubordi va Boyan Siger Navbahorning ikinci golini kiritib ketyapti. Vaziyatni kuzatamiz. Buradan to'g'ri zarba, gol 1-0. Skandarov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Golni shunday nishonlayapti, chiroyli gol. Top jarima maydonchasi ichida, xavfli vaziyat. Nurlo To'xtasinov, yana Skandarov. Gol! Gol! Jamshid Skandarovdan ajoyib super gol. Nurloga qarang, Nurloga. Qayerga to'pni yetkazib beryapti? Oyog'iga qanday tushyapti to'p? Chap oyoqda berilgan zarba. Oh, chiroyli gol. Chiroyli gol, mana shu turning chiroyli goliga albatta da'vogarlik qiladi. Uchrashuvda hisob ochildi. Jamshid Iskandarov. Top jarima maydonchasi ichida, zarba, gol. Ikkinchi top Neftchi jamoasi darvozasi to'rida. Mana Navbahor qanday jazolayapti qo'polliklar. Markaziy himoyada o'ynay oladi. Azimjon Ahmedov ham o'ynashi mumkin. Hozir Jamshid kirib bordi. Marushich zarba, gol. Uchrashuvda hisob tenglashyapti, lekin hakam bor edi menimcha. Endi uchrashuvda hakam ruxsat berdi. Ahmedov Nesterovga qarshi zarba to'p darvoza to'rida. Gol! Hisob ochilyapti. 0-1. Navbahor uchrashuvda markaziy raqobatda hisobda oldinga chiqib olmoqda. Navbahorning deyarli barcha futbolchi raqib yarim maydonida, zarba va gol! Uchrashuvda Navbahor ikkinchi to'pni kiritib, hisobda oldinga chiqib olmoqda. Standart hozir Samvel Babayan jamoasiga omadli kelmoqda. Takroran ko'ramiz biz. Jahongir O'rozov. To'pga ulgurmadi. Ahmedov zarba, to'p darvoza to'rida, gol! Uchrashuvda hisob ochilmoqda. Navbahor millionlab muxlislari uchun raqib darvozasiga to'p kiritdi. Arenada esa ming-minglab ishqibozlar. Davomi Iskandarov yana qanotga. Andreyev jarima maydoniga, ikkita futbolchi sakradi. Zarba va gol! Dahshatli zarba! Andreyev to'pni ko'tardi. Himoyachilar bir amallab uzoqlashtirishdi, lekin tayanch zonasida hech kim Yovan Jokichni kutib olmayapti. Elguja o'yindan tashqari holatda edi, lekin passiv. Mana bir o'zi o'rta qolib ketdi. Zarba, gol! Navbahor futbolchilari hisobda oldinga chiqyapti va so'nggi qo'shib berilgan daqiqalarda
g'alabani deb ketmoqda. Erta pressing, oldingi chiziqda pressing, naft berdi. Marushich zarba va gol! Uchrashuvda Zoran Marushich 57-daqiqada raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Bu davomiy hujum, davomiy bosimning mevasi. 10-ta turdan keyin Skandarov, Kenjaboyev, Islom Kenjaboyev jarima maydonida zarba Elguja va 2-0. Elguja Grigalashvili jamoasining uchrashuvdagi 2-chi golini. Mana bu hujumni ko'rib olaylik va bayanga keyin qaytamiz. Uning jamoasi hujumga o'tmoqda, xavfli vaziyat, Iskandarov ustidan tashlab qo'ydi. Voh, qanday gol! Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Birgina hissiyot bilan o'yinni kuzatayotgan Babayan esa xotirjam bo'lib qoldi. Takroran ko'ramiz. Voy, ideal, qanday ofsayd haqida gap bo'lishi mumkin bu yerda. U shunchaki ichkaridan emas, tubdan chiqib keldi. Tubdan. Yerda uzatma muallifi Boltaboyev, Jamshiddan Jamshidga uzatma. Hoshimov vaybini yuvish kerak. Davronbek boshini ko'tardi. Ichkariga pas beryapti. Zarba! Hisob o'zgarmoqda. 1-2. Navbahor oldinga chiqib oldi. Marushich Hoshimov aybini to'la-to'kis yuvdi. 7-chi o'rindagi Bunyodkor bilan ochkolarini tenglashtirib olish mumkin. Bu jamoada ham yetarlicha bir ishtiyoq bor. Skandarov zarba, gol! 2-chi daqiqada yoq Jamshid Skandarov Navbahorni hisobda oldinga olib chiqdi. Esa Navbahor hujumga o'tishga harakat qilyapti. Yaxshi kombinatsiya, chiroyli vaziyat sodir bo'lmoqda. Zarba! Gol! Avtogol! Ochilmoqda. Mazgavoy o'zi o'ynadi. Yana to'p uzoqlashtirildi-yu, lekin yana egallab olindi. Maydon egalari tomonidan kirib borilyapti. Vazoranga to'p uzatib berildi. Marushich zarba berildi va gol! Ishlaymiz. Zoranda ofsaydmi? Var bor. Shuning uchun vaziyatni to'g'rilashi mumkin, lekin zarbani real bo'ldi. Haqiqiy hujumchilarga xos tarzi. Xo'sh. Gol, gol, gol azizlar. İkinci marotaba nishonlash. Vayge. Bilge. Yangi tushgan futbolchilarning daldasi bilan albatta. Hozir xavf bo'ladi. Birdaniga stadion hayqirib yubordi. Nimanidir sezgandek. Va Jamshid Skandarov tampas va gol! Va gol Jasur Yaxshiboyev raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Ovoz oldin ketdimi deyman. Ovoz oldin kelyaptimi deyman. Chunki e'tibor berdingizsa, golga bu tomonda esa Ivan Yosovich to'pni qaytardi. Yaxshi to'p va gol! Gol! Bo'ldi. Keyin penaltilar seriyasiga murojaat etildi va seriyada 4-5 hisobda g'alaba. Hozir zarba va gol! Boltaboyev! Navbahorning deyarli birinchi raqib darvozasi tomon bergan aniq zarbasi gol bilan yakuniga yetyapti Jamshid Boltaboyev. Sheriklardan kutovlarni qabul qilib olyapti. Paxtakorda haligi rus tilida sigrnost, ya'ni bir-birini tushunish kuchliroqligi namoyon bo'lyapti. Va! Skandarovga bunaqa zarba berishga imkoniyat bergan tayanch yarim himoyachilari super aybdorlar. Ko'rdingiz-a qanday shedevr bizga tuhfa etildi. Shundoq bir laganda uzatildi bizga bu issiqqina gol. O'zi ham devzira gol bo'ldi azizlar. Samvel Babayan jim. Sobiq jamoasi bilan faoliyati davomidagi cho'qqiga chiqqan jamoasi bilan o'ynayotganini his qilyapti. Iskandarov, Jamshid darvozabonning bo'yini hisobga oldi. Mana, xo'p, xato kimdan ketganini ko'rishimiz mumkin. Dragan Cheran marhamat qilib golga javobgar shaxs sifatida e'tirof etilsa bo'ladi. Qayd etilsa e'tirof etilmaydi-yu. Va darvozabon o'z joyini ozgina tark etgani ham yetadi quvvatda.
Sanjar Quvatov bilan duelda zarba gol bir-bir hisob tenglashdi. 17-chi daqiqada hisob tenglashdi. Skandarov yana bir bor duelda zarba gol hisob 2-1 Navbahor oldinga chiqib oldi. Sobirjonov yugurishda davom etdi va hozir Ikrom Aliboyev topga oyog'i yetmagan ekan takrorlar qildi. Ko'rinadi. Va Skandarov penaltini mana shunday bexato bajardi. Dmitriy Nesterov главное не подставить Nesterov играть ещё раз скажу уверенно. Харизма. А вот это надо наказывать. Отлично. Бей! Прострел. Удар! И, дорогие друзья, все шло к голу. Зоран Марушевич забивает его. Что это было? Подарок? Странное решение. Удивительно странное решение. Ну и пас-конфетка.